Salam, darvazani ochgan. Ishingni deganim och. Video qiling. Sotuvdagi qo'chqorlarni mana bular 12,5 million so'rayotgan qo'chqorlarimiz, mana ishchi qo'chqorlar. Uni kelib ko'rganlar biladi o'z qo'chqori qanaqaligini. Videoda endi ko'rsatib bera olmasam mumkin. 12,5 millionlik qo'chqorlar. Xohlasangiz kelib o'lchaylik, taxminan ham aytaman, necha bo'yi? 90. 90 ha, pilusi bilan ha? 90 pilusi bor, 90 minusi ham bor. Ana. Bemalol kelib qo'lga metr og'irasi, o'lchavrasi ruxsat bor. Ana qo'chqorlar. Endi ko'pchilik qimmat deyapti, lekin qo'chqorlarni kelib ko'rsanglar bilasiz, qanaqa udarligini. Qaranglar bularni. Bir-biridan go'zal. Kelishamiz. Hammasi ishchi qo'chqorlar. Daryoni och Ruslan. Bu 8 millionlik qo'chqorlarimiz. Bularni bo'yi Ruslan taxminan 80 dan 90 metr. Bular 8 millionlik qo'chqorlar. Ko'pchilik ko'rsating, ko'rsating deyapti-ku, qanaqa deb bo'lib qo'yganmiz. Mana. Sakkiz millionlik qo'chqorlar mana. Kelishamiz. Bular ham bir yosh. Video baribir aldiydi, ko'z bilan ko'rgan boshqa. Biz ham Solchin Surxondaryo odammi, 2020 yil oxiri olib kelgan bo'lsa, keyin Tojikistondan olib kelganmiz. Hoji Mirza Karim Dododan rahmatli. O'shani qo'zilardi. Biz ham borib ko'rib olganmiz. Ana ko'pchilik dastlab ketyapti, endi ko'rib olganingda yaxshi deb abi. Bizda bitta atar qolgan, o'sha 50 atarimiz qolgan, o'shani bolalarida. Oldin 3 ta 4 ta edi. Hozir yo'q. O'sha 50 ta atari bolalar shular. Yoqqan bo'lsa like bosasizlar, kommentariyada chiroyli chiroyli izoh qoldiringlar. Negativlar. Xush muomalada bo'vuringlar. Bunaqa mehnatga erishish uchun 18 yil vaqt ketgan. Ko'pchilik qimmat deydi. Nega bunaqa erishish uchun mana 18 yil ketgan mana. Buni chorvadorlar biladi buni, mehnatini. Bitta like sizlardan.